Notiq dedi: "Taqdir sho'y, bu jahoniy iroda. Tillar yo'qolir butkul, bir til qolur dunyoda. Ey voiz, pastga tushgin, bu gap chiqdi qayoqdan? Navoiy bilan Pushkin turib keldi qabrdan. Kim darg'azab, kim hayron, chiqib keldilar qator. Dante, Shiller va Bayron, Firdavsiy, Balzak, Tagor. Vazningni qo'y, birodar, sen aytganing bo'lmaydi. Barcha dedi barobar, ona tilim o'lmaydi. Hey, bu qanday aqida? Qo'lida tabarruk jon. Go'zal farsiy haqida ruboiy aytdi Hayyom. Ehtirosli otash dil, baranji so'rdi nolon. Nahotki farangi til yo'qolgusi bir zamon? Neruda, Lorka turdi Sarvantesning yoniga. Kim qasd etib tig' urdi ona tilim joniga? Fuzuliy yondi, Ozar. Tili guldek so'lmaydi. Barcha dedi barobar, ona tilim o'lmaydi. Kamalakdek rangorang bo'lsin deb san'at tillar. Asrlarda qildik jang, armon qildik ming yillar. Beqadar bo'lsa nahot tillardagi tarovat, yo'qoldi bu kun hayhot qabrlardan halovat. Faust yondi gurillab, hamsotga tutashdi. Bir sado jahon bo'ylab taraldi, tog'lar oshdi. Bu sado yangrar hamon, sira ado bo'lmaydi. Olam aytar hech qachon, ona tilim o'lmaydi.